вес tashlolmayapsiz. Aynan shu sabablarni keltirib chiqarayotgan ildizlarni bilish uchun ham analizlar topshirish shart. Agar siz gormonal ozish kursiga qatnashadigan bo'lsangiz, bir oyda bemalol 8 kilo, 10 kilo, undan ham ko'p вес tashlashingiz mumkin, sizni tanangizdagi to'plangan yog', отёк larga bog'liq. Ikkala kursda ham bemalol qatnashsangiz bo'ladi. Demak, kurslarimiz 7-iyunda boshlanadi. Hoziroq to'lovlarni amalga oshirib, kursga ulanib, joylarni band qilib olsanglar bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, kursga ulanish uchun Telegramda mana shu raqamlarga, ya'ni 94 950 53 37 raqamiga yozasizlar. Yozganinglardan keyin biz sizlarga albatta kun davomida javob berib, sizlarga kurs haqida ma'lumotlarni, yana ham to'liq ma'lumotlarni beramiz va kursga ulanganingizdan keyin, xudo xohlasa, 7-iyun soat 21:00 da boshlansa, 8-iyundan boshlab ertalabdan уже mani nazoratimda to'g'ri ovqatlanishni va sog'lom hayotga ilk birinchi qadamingizni tashlashni boshlaysiz.